Assalomu alaykum, hurmatli chorvash qog'ozlari. Bugun 14-may 2026-yil Samarqand viloyati Oqdaryo tumani Loyish yangi qo'rg'on mol bozoriga kelganmiz. Aka-ukalar, sizlar darvozani tagidan baraka bo'lgan narxlarni imkon boricha to'g'ri, tiniq ma'lumotlar yetkazishga harakat qilamiz. Aka, bu necha pulga ketdi? Bu necha kilo? 27 million so'm mashinaimiz ho'kizcha ketdi. Xudo xolasa uydan chiqmasdan, vaqt, pul sarflamasdan narx-navolar bilasizlar, sizlardan talab qilinadigan faqat podдерживать qilib qo'yish. Bozor holati umumiy bunaqa sezilarli narxlar o'zgarish yo'q. Yomon emas, yaxshi, barakali bozor. Qimmat emas, osa bo'ladi. O'zim ham oldim, ilojincha oldim so'yishga. O'zchamiz beramiz. Aka, nechta bo'ldi bu? Nima? Hali vaqtli emasmi? Nech pulga qaytdi? 3 qorchami? Qaytdi deyaptilar aka, hali vaqtli soat 7:30lar 8 bo'lgan yo'qlar lekin. Aka, bu nechta bo'libdi? Bo'g'ozmi? Suti bormi? Nechta suti bor ekan? 13.8 deyapti. Nima deysiz, 18 ga bo'ladimi yo'qmi? Nech pul bo'ldi bu? Ha? 14 million so'm. 14 million ho'kizcha. Nech pul bu? 25 millionga. Angus deyaptilar aka. Qizil Angus deyaptilar. 25 millionga nima deysiz? Bo'lam. O'zi umumiy fikrlaringiz qanaqa? Paroda mol olish kerakmi? Olib boqib, savdo qilsa bo'ladimi yo'qmi? Nech pul bu? 1 million 700 ga ichkicha. Amak nechta bo'ldi bu? 30 million 500. 30 million 500 ming. Usti nechta? Bersangiz katta 10 ta deydi. 10 ta usti bor, 30 million 500. Sigir birinchi balasimi? Birinchi balasi. Yosh sigircha, balacha, ho'kizcha. Arqonlar bilan ko'raverasizlar, fikrlaringizni qoldirib ketaverasizlar. Jenjon pulini ayt. 8 million 500 qo'noq. Aka, nechta bo'ldi? Nech pulga ketdi aka bu? 26. 26. Boqishga 26. Qo'chqorcha narxini bilaylik aka. Qo'chqorcha narxini bilaylik. 4 million o'lchab ko'rmadingizmi? Yo'q, o'lchab ko'rganimiz yo'q. 15 kilo kelam. 15 kilo Nech pul bo'pti bu? 13,5. 13,5 kamar qilibdi. Bular narxini bilasizlar? Aka, shu nech pul bo'pti? Aydachi. 10 million 700 ga xonojincha ho'kizcha, xonojincha ekan. Olib ketyaptilar. Bu 42. 42. Ha, orqalarga ko'rsatda buni. Aka, buni pulini aytasiz? Ho'kizcha 15 oldim deyaptilar. Fikrlaringiz qoldiringlar, nima to'g'rimi yo'qmi? 15 million arziydimi yo'qmi? Telefondan katta ko'rinmasin, bo'ylari 90, bir chiqmaydi lekin. Akajon, pulini eshitaylik. 11 million 700 bo'ldi ekan. Zo'rabsiz. Ha? Zo'r bo'ldi. 11 million 700 ga makim olibdilar. Barakasi bersin, yaxshi nozunchi. Mol qilasizlar? Ha, mol qilib. Aka, bu nech pul bo'ldi? Nech pul bo'ldi? 92? Bo'ldi akajonim. 9,5 deyaptilar aka. Xonojincha. Puli nech pul bo'ldi? Shunaqa odamlar ham bor, ko'rdinglar, narxini aytgisi kelmaydi, yoshiradi, qimmatdan qiyomat aytadi, yo bo'lmasa olib sotarlik uchun qimmat pulga aytib ketadi. Qaranglar, mana bu greyforchalar 73 million bir joyga bo'libdi. Narx-navolar haqida fikrlaringiz. Ha, siznikimi? 73 million. Nech pul bo'ldi akajon? 13 million so'm. Xonojincha, tozasi. Mol qilaman degan ko'kalarimiz uchun. Aka, qo'chqorcha nech pul bo'ldi? 5,5 o'lchab ko'rmadinglarmi? Yo'q. 5,5.
Bu necha bo'ldi? 4 million 400. 4 million 400. Ko'raverasizlar. Pulini aytib keting aka. 17,5. Ho'kizcha 17 million 500 ming so'm. Nima deyapti? 7 Buni so'radim ha. Qo'chqorchani shumi? Necha pul bo'ldi aka? 42 bo'ldi aka. 4 million 200 ming so'm akam olibdilar. O'lchab ko'rmadingiz ha? O'lchab ko'rmadingiz. Qo'chqorlar necha pul bo'lib shu ekan? 12 million. Ikam 12 15 deyim bo'lmasa? 7 million 5 million 12 million deyapti. Ha. Bu 7 million, bu 5 million bo'libdi. Bu semiz ekan badan. Bu boqma qo'chqor 5 million bo'libdi. Puliga yarasha zo'r, ikkovi ham kamar. Bu qaracha necha pul bo'ldi? 6,5 bo'libdi. Mana bozor holat ko'rdinglarmi? Katta sigir ekan. Hamma joyni buzyapti. Akajon pulini ayting. Puli 12,5 bo'ldi. Xo'p. 12,5. Xo'p. 13,5 ga bermagan ekan. 12,5 bu qancha? Barakasini bersin. Kamar qilsa. Ha, nasib. Ola keng, ola. Aka shu necha pul bo'ldi ona bola qo'ychi? Necha pul bo'ldi? 3 ta jup 20 million. Bitta, ikkita. Bu. Ha. Mana bu ikkita aka qo'zi ehtiyot bo'ling, qo'zi ehtiyot bo'ling. Mana shu uchavi 20 million so'm. Jonni pulini aytasiz. 12 million 100 ming so'm bo'ldi. Zo'r bo'ldi, qonojinchami? Bu necha bo'ldi aka? 19 million. 200 kam 19 million so'mga boqma ho'kizcha, chiroyli, sifatli molcha ekan, barakasini bersin deymiz. Bu necha bo'libdi maydamollar? Akajon, necha pulga qayerdingiz bularni? Necha bo'ldi? Ikkalasi 25. Ho'kizchalarmi? 25,5 dedilar. Xuddi shunday 25,5. Pulini bilasizlar? 20,5 aka to'qib bos 8 oyda. Balasi qanday demoqchi edim. Bolasi ichida tug'an. Barakasini bersin, 20,5 dedilar. Bu necha pulga ketdi? Ona bolami? Necha pul bo'ldi aka? Xuddi shunday odamlar uchradi. Narxni aytgisi kelmay olib sotar, suqib sotaman deydi. Narxni olan odamlar bilmasin deydi. Men olim keladi, qo'yma narxni ola. Bize ziyoning deyapti, foydang deyapti deydi. Aka-ukalar, rizqimizni hech kim tortib olmaydi, yozilgan. Narxni olga ta'sir ko'rsataman deb o'ylagan odamlar bu. Narxni ola yo arzon yo qimmat aytib ketadi. Unaqa emas. Necha bo'ldi bu? 30-600 bo'lgan. 30 million 600 ming so'm. Ona bola necha pul bo'libdi amakijon? 28, 30 bo'lsa sotamiz. Kamar qilsiz-ku. Ha. Balachi ho'kizcha sutini ichdi. Internetga 12 ta suti bor, 13 ta. Nomerchi ham ayting qanday bular? Ha? Nomer ayting. Telefon nomeringni ayt, Alisher. 50 088 088 1038 telefon qilasizlar. 50 088 1038. Qayerdasiz? Bo'g'ozmi? 7 oylik bo'g'oz, salkam 20. Aka bu necha bo'ldi? 13600 ga qayerdilar akam. Sal kamini qanday bilib olamiz? Sal kimgadir 500 ming sal, kimgadir 5 million sal. Aka buni pulini ayting. 23 million. Bola qimojin. Sutini ichdi. Suti 6 ta suti bor. 6 suti 50 bo'ldi. kurak bo'lyapti aka. Zo'r. Qancha bo'ldi bular? 7,5 yigit bo'ldi. 53 ga 7,5. Pulini ayting. 14 million 200. Suchasi borda. Suti bor, ha, suti. 8 ta suti bor ekan. 14 million 200 ming so'm. Ro'zg'or bo'lib 12-13 millionga bizlar chopib ketayotdilar-ku. 14 million 200 ga menimcha 2 martalab zo'r. Aka shu pulini ayting. Pulini necha bo'ldi? Qaysi? Bu 17 million 200. Narxizilchach. 17 million 200 ga akam qayerib ketyaptilar. Hangisiga o'xshashroq deb. Aka bu necha bo'ldi? 14,5. Birinchisi 15 ga 14,5. O'zlari uchun narxni olib bilinglar.
olib sotishga foydasi bo'ladi. Necha pulga qayersiz akajonim? Aka bu 10 million. 10 million kamar qutisiga. Bitta Instagramga reklama qilib YouTube'ga ketibdi. Akajon pulini ayting. 28. 28. Balachasi qani? Qo'chqor nechi pul bo'ldi aka? Qo'chqor 8,5 bo'ldi. Bab. O'kischa sakrab qo'yasiz. Jiyan nechi pul bo'ldi bu? 28 million. Nechi pulga ketdi bu? 19. O'kischa. Nechi pulga ketdi aka? 35 dedilar. Balasi mana sigir katta-yu, sal terisi ham muammosi bor ekan. Pulini ayting. Ikkovi 40 million. 40 million ikkovi. Bir joyga. Pulga topiladi. Mana bir syomka qilyapti bira. Aytolmay, bu necha pul? 12 million so'm ho'kizcha. Qancha bo'ldi bu? 23. 11 bo'ldi. 23 ga 11. baylab turing. Semizmi, go'shtgami? Yo'q, bu 5 oylik. 5 oylik bo'g'oz. Aytmaysizmi bo'g'ozni? 5 oylik bo'ladi bu. Bo'g'oz bo'lgani uchun 23 million. Bu necha bo'libdi akajon? Bu qaytibdi. Mana shu necha bo'ldi? 20 millionga ho'kizcha, qizil. Qo'chqorlar necha million bo'libdi? 53 dan bir joyga baraka bo'lgan qo'chqorlarni ko'raverasizlar. Mana markaz ish bitgan. Bular qanday bo'ladi? Necha pul bo'ldi? 14 million bo'ldi. Bu kamar bo'lgan bu. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday bo'ladi aka endi bari? Ya shuni tikadi, o'ragan sigir bo'ladi. 22 million sigir bo'ladi. Olyapman, qanday olmayman? Aka shu necha bo'ldi qo'lingizda? 16 200. Semiz mojin chek. Arqonlar bilan ko'rasiz. Bu sigir necha pul bo'libdi ekan? Necha pul bo'ldi? 43. 43 million. Balasi qani? Mana balasi. Bu qaytdimi bu? Yo'q, sat. Necha pulga? Eshitdim men. 36 million. Akajon bu necha pul bo'ldi? 10 million 600. 10 million 600 ga 16-dan qayiribdilar aka. Bu necha pul bo'libdi ona bola? Bilmayganlar. Aka bularning pulini ayting, pulini. 25 ash ikkita ho'kizcha. Bu chorda bilmadi. Bu necha pul bo'ldi akajonim? Akam. Bu necha pul bo'ldi aka? 25 ga. Gazi zo'r ekan. Chorvani mol. Karkaga o'rtamiz hech qanday nima deydi. Necha pul bo'ldi? 23 million. 23 million boqqa o'kizcha. Barakasini bersin. Necha pul bo'ldi? 24,5 deyaptilar. Mana sal qochirdilar.